Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz podpischiklar. Siz Samo Studio kanalini tomosha qilyapsiz. Sizlar bilan men Jamoliddin Qidirov. Aziz do'stlar, bugun men Metro Kotelnikidaman. Chunki bir birodarimiz o'zining obuv biznesini ochgan. Bu yerda mujiskiy, jenskiy obuv, ya'ni krossovkalar bor. Mana shu adresga kelib, siz o'z krossovkalaringizni, razmerlaringizni, qaysi vidda kerak, qaysi firmada kerak, albatta ki bemalol vibrat qilib olib ketishingiz mumkin aziz do'stlar. Hozir polni video obzorini qo'yib o'tamiz. Keyin aziz do'stlar, eng plus yana bir tomoni, mana shu yerning o'zida aviakassa bor. Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'iziston va boshqa davlatlarga i plus granitsaga kirdi chiqdi. Samolyot bilan kirdi chiqdi imkoniyatlari ham bor. Mana shu yerda biletlarini yozib, i plus sizlarning dokumentlaringizni tekshirib ham beradi, registratsiyalarni bazaga qo'yadi va krossovkalarni kiyib bemalol granitsaga kirdi chiqdi qilib yoki o'zimizning yurtimizga Tojikiston, O'zbekiston, Qirg'izistonga bemalol mana shu krossovkalarni kiyib nima deydi, bir yangi moshni sochni forma qilib ketishingiz mumkin aziz do'stlar. Polnista hozir video davomida obzorni qo'yib o'taman. Mana shu yer qayerdan keladi, qayerdan kirish adreslar hozir video davomida polni ko'rasizlar. Bo'lmasa biz ketdik.